Ko'pchilik akalarimiz bizdan organizerlar so'rashardi akalar. 230 ming so'mga sizlarga вообще четкий organizerlar ko'rsatib qo'yaman akalar. Narxi 230 ming so'm, Tactics brendimizdan bo'ladi. Tactics ishlatganlar o'zi biladi, sifati juda ham a'lo darajada chiqqan akalar. Американский brend hisoblanadi, Xitoyda ishlab chiqariladi. Kesib olamiz. Azob bo'lyapti buni olish. O'zini bitta butun qilib ko'tarib yurasizlar, bu yoq tarafidan bundoq qilib mana shunaqa organizerdan ikkita chiqadi akalar komplektida. Organizerning ichini ko'ryapsizlar. Ichi maxsus yacheykali bo'ladi. Yacheykalarni xohlagan joyiga qo'yib ishlatsanglar bo'ladi akalar. Mayda-mayda detallarni, shuruplarni o'zinglar mayda-mayda detallarni solib maza qilib ishlatib yurasizlar. Ichiga solganinglardan keyin mana shunaqa qilib bitta butun qilib ko'tarib yurasizlar. Sifati a'lo darajada akalar, ustiga chiqib ishlasanglar ham bo'ladi. Narxi 230 ming so'm. Kim kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol quyidagi raqamga aloqaga chiqarasizlar. Butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz akalar. Bizga obuna bo'lishni unutmanglar. Eng arzon narxli, eng sifatli mahsulotlar faqatgina bizda bo'ladi akalar.